Tushda suv ulashuvchi saqqoni ko'rish. Ibn Sirinning aytishlaricha, saqqo qo'lidan yaxshiliklar keluvchi kishidir. Xususan, odamlarga ta'masiz suv ulashadigan bo'lsa, shundaydir. Kirmoniy aytadiki, agar ta'masiz suv ulashayotganini ko'rsa, oxirat ishlariga rag'bat qiluvchi ekaniga ishora. Meshkobni suv bilan to'ldirganini, biroq hech kimga suv bermayotganini ko'rsa, boylik yig'ishi va undan rohat ko'rmasligiga ishora bo'ladi. Agar birovlarning uyiga suv olib borganini ko'rsa, odamlar uchun mol yig'ishi va undan hech kim foydalanmasligiga ishoradir. Tush ta'biri bashorat emas, barcha narsani bilguvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling.